Брюс Ли 1940-yil 27-noyabrda San-Fransiskoda xitoylik komik aktyor va operachi Li Hoi Chen va Grace Li oilasida tavallud topdi. 1954-yilda Брюс cha-cha-cha raqs bo'yicha Gongkong chempioni bo'ladi. 3 oydan keyin esa u jang san'ati bo'lmish kung-fu bilan jiddiy shug'ullanishga kirishadi. Брюс Ли haqiqatan ham jang san'ati bilan jiddiy shug'ullangan. U kuniga 5-6, gohida esa 12 martalab mashq qilgan. U hech qachon izlanishdan to'xtagan emas. Брюс yaratgan filmlarning barchasi o'z davrida juda qassobob va qizg'in kutib olingan filmlar bo'lgan. Брюс Ли yaratgan o'ziga xos jang san'ati maktabi uning o'limidan keyin avvalgidan ham yuksakroq shuhrat cho'qqisiga ko'tarildi. Брюс Лининг siz ko'rayotgan suratlari yaqinda omma namoyishiga taqdim etilgan bo'lib, ular noma'lum fotograf tomonidan olingan. 1964-yil Брюс Ли Линда Эмили bilan turmush quradi. O'g'liga Брендон Ли, qiziga esa Шеннон Ли deb ism berishadi. Брюс Ли oila tomonlama baxtli edi. Shunga qaramay, u haqda ko'plab ig'vo gaplar yildan yilga ko'payib boradi. 1973-yil 20-iyulda Gongkong shahrida mashhur va yengilmas Брюс Ли vafot etadi. Uning o'limi juda ko'p marta qotillik deya baholanib tekshiriladi. Aytishlariga qaraganda, Брюс hamisha bosh og'rig'iga qarshi dori iste'mol qilib yurgan. Uning oxirgi ichganida uni zaharlashgan. Ammo bu fikrlar ekspertiza tomonidan tasdiqlanmagan. Брюс Лининг o'limi va uni dafn marosimida juda ko'p odam ishtirok etgan. Gongkongdagi dafn marosimidan keyin Брюс Ли tobutini Seattle shahriga olib kelishadi va uni shu yerga dafn qilishadi. Hozirgi kunda ham Брюс Лининг muxlislari bu yerga juda tez-tez tashrif buyurishadi.